Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bizlar yangi zakasimizni taxlab jo'natish arafasindamiz. Mana qirqib upakovka qilib, mana apparatlarimiz ham tayyor bo'ldi. Mana qirqadigan apparatlarimiz. Endi klientlarimizga yanada sifatli mahsulot yetkazib beramiz. Ustilarimizga ham oson bo'ladi. Qirqish ishidan qutuldi. Endi qirqish ishini o'zimiz qilib beramiz. Tonagimizga taxlab, upakovka qilib jo'natib beramiz. Hozir mana Yakkabog' tumani Quvvat mahallasiga ketyapti. 80 kvadratli ob'yomimiz. Razmerimiz 9.7 ga 33 3 xil rangda yopishtiriladi. Yana qora, oq, sariq. Chitlari flansiga 9.7 ga 24.5. Qora bilan mallarni aralashtirib yopishtiramiz. Nasib bo'lsa, xudo xolisa montaj jarayonlarini bemalol syomka qilib biz obunachilarga taqdim qilamiz. Bittadan podpiska, bittadan like tayyorlaysizlar. Kimda kim shu biznesni o'rganmoqchi bo'lsa, marhamat bemalol murojaat qilaveringizlar. Ustunliklar ham haqida ma'lumot keraksa, ustunak haqida bemalol so'raymiz. Hali bu nasibsa kraskalab chiroyli qilib qo'yamiz. Prosta bizga shoshilinch bo'lgani uchun yig'asib klientga kesish jarayonlarini taqdim qildik. Mana olib borib ustunakka qiladi, ustolar nasibsa ertada. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bittadan like, bittadan podpiskani yemangizlar. Rivojlanishimiz uchun hammalaringizga omad yor bo'lsin.